Xorazmda 1000 dollardan 3000 dollargacha oyna pul topadigan kasb egalari haqida bilasizlarmi? Bular professional vakuumchi ustalar, ya'ni puder, miyatinachi kasb egalari. Endi bu kasbni ham sizlar o'rganishlaringiz mumkin. Necha tutdingizlarmi? Videoga like bosib, oxirigacha tomosha etinglar, bilib olasizlar. Ag'arasdan professional vakuumchilar aynan 1000 dollardan 3000 dollargacha Xorazm sharoitida pul topib turibmi? Albatta, hozir o'zimni 11 yillik tajribamdan gap chiqqan holatda 1000 dollardan 3000 dollardan ziyodroq pul topsa bo'ladi bizani soha bo'yicha. Bu narsa hozir Xorazm bo'yicha yagona bir dona bizani shu o'quv markazimiz ochildi. Soha bo'yicha professional darajada 11 yillik tajribaga ega bilimlarimizni shu yoshlarga, xudo xohlasa, o'rgatamiz. Bizani o'quv kurslarimiz bir oydan 6 oygacha ochib qo'yibmiz. Грубый ishdan ham biza, xudo xohlasa, чётко chiqarishni o'rgatamiz. Biza shu kelgan talabalarni, xudo xohlasa, eng oxirgi texnologiya, ya'ni shu Newstep, PDR instrumentlar bilan o'rgatamiz. Agar mashinalaringizga vakuum xizmatlari kerak bo'lsa ham, vakuum ekspertga kelaverasizlar, do'stlar. Uyingizda bekor o'tirgan bo'lsangiz, bir kasbli bo'lajak bo'lsangiz, aynan ana 1000 dollardan 3000 dollardan ham ziyodroq pul topishni ham istasangiz, shogird tushishingiz mumkin. Bu videoni bekorchi o'tirgan, oyliqim kamda, boshqa ish topishim kerak deb yurgan donishlarga albatta yoqib qo'yinglar. Vakuum eksperti manzili, do'stlar, Urganch shahri, Chakkaparnik ko'cha joylashgan. Yana aynan shu yerda vakuum ekspert PDR o'quv markazi joylashgan, do'stlar.